Hurmatli jigarlar, esingizdan chiqarmang. Onangiz boshqa sizga aka, uka, opa, singil tug'ib bermaydi. Mana shuni esdan chiqarmaslik kerak. Kim qarindoshi bilan silay rahimni ussa, yerni teshib yuboradigan darajada ibodat qilsin, sajda qilsin. Dunyoni o'zgartirib yuboradigan darajada ilm olsin. Butun yer yuzini, yetimlarini boshini silasin. Anu jigari bilan uzgan orasini uzganligi uchun birortasiga savob olmaydi. Boshqa gaplashib olmaydi. Assalomu alaykum opajon. Yaxshimisiz? Bugun ishdan keyin boraman. Men ham sog'inib ketdim opajon. Mayli. Sog' bo'ling. Yaxshimisan singlim? Kuyov yaxshilarmi? Nimadan siqlasan singlim? Akang bor-ku. O'zim hal qilaman hammasini. Siqilma. Xo'p. Kim? Aka, Yaxshimisan singlim? yaxshimisiz aka? Seni yo'qlagani keldim. Xush kelibsiz. Kiring aka ichkariga. Jiyanlarim yaxshimi? Yaxshi, rahmat. Keling, nimaga qarab turibsiz? Ozgina vaqtim yo'q edi. Mana buni jiyanlarimga berib qo'y. Bir kelib qopsizda, kiring aka. Mayli. Aka. Akajonim. Tez kelib turing aka. Sizdan dadam hidlari keladi akajon. 3 kun o'tdi tirik, 10 kun o'tdi, 20 kun o'tdi, 30 kun o'tdi tirigida. Oxiri so'radilar: "Ey Alloh, falonchini 3 kunda o'ladi doding, 30 kun o'tib ketdi, tirik yuribdi-yu." Shunda Alloh aytdi: "O Musa, u bandamni falon qishloqda bir singlisi bor edi. Singlisini ko'rgani bor edi." Shunda singlisi akasiga qarab: "Ha, akam, ha, sizni ko'rsam otamni ko'rgandek bo'laman. Sizni ko'rsam onamni ko'rgandek bo'laman. Sizdan ota-onam hidi keladi deb duo qildi Alloh. Bu akamni umriga, rizqiga o'zing baraka atog'in duo qilgan ekan. Duosini barakotidan Xudo aytayapti, bu bandamni umriga 30 yil qo'shib qo'ydim degan ekan. Muhtaram azizlarim, umrimga, rizqimga Alloh baraka ato qilsin desiz, aka, uka, opa, singil intifoq bo'l. Opa meni yo'qlab keling, yarim ko'nglim to'qlab keling. Sog'inganman ona mehrim, siz onamga o'xshab keling. Opa meni yo'qlab keling, yarim ko'nglim to'qlab keling. Sog'inganman ona mehrim, siz onamga o'xshab keling. Yurakkinam ketmay murar, jigaringiz qalin so'rar. Shoir mollarim urar,
to'kar ko'zdan qonin g'animatdir har bir onim jonim beray opajonim siz onamga o'xshab keling mirzo to'kar ko'zdan qonin g'animatdir har bir onim jonim beray opajonim siz onamga o'xshab keling do'st yor vafo qilmaganda baxtu omad